Mana shu uchastkamiz sotilyapti. Food City bozordan 3-4 kilometr uzoqlikda joylashgan 2 etajli korobkali uchastkamiz 5 sotka joylashgan. Birinchi etaj 150 kvadrat, ikkinchi etaj 150 kvadrat. Общий 300 kvadrat bo'lyapti. Tepada mansard qiladigan joyi ham bor. Mansardda qo'ysangiz ham bo'ladi. Tashqari tarafda balkon qoldirilgan. Orqada ham balkon qoldirilgan. Uzunligi 48 metr bo'ladigan bo'lsa, uchastkamiz 48 metr o'rtasiga joylashgan. Oldida turgan joyimiz va orqada hovlisi bor. Mana bu naves bo'ladi. Naves, garajxona, naves, mabkelit, noshxona qilsa bo'ladi, mabkelit, kuh, atak tualeti bor, tashqarida tualeti bor, ichkarida tualeti bor. Kirib kelamiz, mana bu hol bo'lyapti. Mana bu oshxona bo'lyapti. Mana bu koridor prixochka bo'ladigan bo'lsa, bitta spalni, zal, zaldan orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Mana bu общий sanuzel. Ikkinchi etajga chiqamiz. Xuddi mana shu tipda xonalar alohida bo'lgan, xonalar bor. Oshxonaning tepasida ham spalni bo'lib ketgan. O'shaning uchun tepada 4 ta xona, birinchi etajda 3 ta xona bo'pti. Mana bu plita bo'ladi. Ikkinchi etajda yana plita bor mana. Ko'rasizlarmi? Qurilishga tushadigan akalar o'sha bo'ldi bitta. Nima proyekt ketgan, qancha pul sarflangan, o'sha hisob-kitobni qo'yardi menimcha o'sha. Plita, yana plita. Mahmud panoramni desak ham, oyna desak ham bo'ladi. Orqa hovlini ko'rsataman. Boshlang'ich narxi 88 ming bo'lyapti. Kami bor, faqat naqd pulga, ipotekaga berilmaydi. Lokatsiyasi zo'r. Bunaqa 2 etajli uchastka mahallada kam. Shulardan bittasi sizlarniki bo'ladi. Orqa hovli bo'lyapti. Suv yertagidan chiqadi. Sentralni ham olib kelishgan, ichkariga montaj qilish kerak bo'ladi. Gaz, svet, Wi-Fi sentralni. Kanalizatsiya yo'q, yama qilingan. Uyi chizmasi, loyihasi, ko'chirmasi, proyektlari, oldi sotish sharti, hammasini Telegramga tashlab qo'yaman, kirib o'zingiz bitta guvoh bo'lasizlar. Sizlar bilan Makler Akmal olib qo'ysa, esingizdan chiqmasin, 88 ming. Bunaqa pulga, bunaqa mahallada topishinglar qiyin. Ma'lumot o'rnida aytib ketib, bu atrofda sotiga 8 mingdan 10 minggacha bo'lyapti. O'sha o'rtasini olaylik, 9 ming deylik. Puliga arziydigan uy. Ulgurib qolinglar, sizlar bilan Makler Akmal, pastda telefon nomerlar bor. Xizmatlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Oldinga qo'ysa, sizlardan chiqmasin.